Hey, hammaga salom. Sizlar bilan Farhod Hakimov. Bugun biz ingliz tilidan o'zbek tiliga sodda va qo'shma gaplarni tarjima qilishni o'rganamiz. Agar siz mabodo tarjima qilishga qiynalayotgan bo'lsangiz, albatta mana shu videoni oxirigacha ko'ring, shunda hamma ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Bo'lmasam, ketdik. Demak, o'zi hamma tillarda, ingliz tilida ham, o'zbek, rus tillarida ham ega va kesim bor. Bu ega va kesim tarjimasi, ya'ni misol uchun rus tilidan o'zbek tiliga, ingliz tilidan o'zbek tiliga turlicha bo'ladi. O'zbek tilida gap qurilishi boshqacha, ingliz tilida gap qurilishi boshqacha. Bizani hozir qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu gap ketma-ketligi, ya'ni gap qurilish strukturasini bilib olishimiz kerak. Hozir men sizlarga ingliz tilidan o'zbek tiliga gaplarni tarjima qilib ko'rsatib beraman. Albatta, sodda gaplarni va bundan keyin qo'shma gaplarni ham ko'rsatib beraman. Misol uchun mana doskaga yozganman: I want to buy a house. Men uy sotib olishni xohlayman. To'g'rimi? Men uy sotib olmoqchiman yoki sotib olishni xohlayman. Sotib olishni xohlayman desam to'g'riroq tushadi, chunki want xohlayman degani. Men want. Qaranglar, hozir agar men ingliz tilidan o'zbek tiliga so'zma-so'z to'g'ri tarjima qilib qo'ysam, xato bo'ladi, noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni misol uchun I men want xohlayman uyni sotib olishni g'alatida, to'g'risi gap bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun ingliz tilidan o'zbek tiliga ikkinchi darajali bo'lakni ishlatamiz. Birinchi, men nimani sotib olishni xohlayman? Uyni sotib olishni xohlayman. Men uy sotib olishni xohlayman. Men uy sotib olishni xohlayman. Ko'rib turganlarda, mana bu yoqda I ega men. Mana I ega men. Want xohlayman. Gap oxirida kelyapti, mana xohlayman bo'lib. Uy house mana buy sotib olmoqchiman. Ya'ni ketma-ketlikda tarjima qiladigan bo'lsak, mana 1 2 3 deb yozib qo'yaman. Mana hozir bu yoqda mana birinchi mana bu I tarjima bo'yapti. Ikkinchi want emas, ikkinchi uy tarjima bo'yapti. Uchinchisi mana to buy va to'rtinchisi want. Birinchi buni tarjima qilaman, ikkinchi house'ni, uchinchi buy'ni va to'rtinchi want'ni nima deydi? Tarjima qilaman, ketma-ket deydi. O'shanda gap ma'nosi chiqib kelyapti. Bu sodda gaplarni tarjima qilish usuli. Yana bitta gapni tarjima qilamiz. Mana mamk yozganman. We go to the cinema every Saturday. Buni tarjimasi quyidagicha bo'ladi. Biz har shanba kinoga boramiz. Biz har shanba kinoga boramiz. Buni ham xuddi shunaqa. Mana bir we bo'ldi ega. Har shanba. Mamta every bo'lib qopti. Uzra. Mamta every yozsa to'g'ri bo'ladi. Shu tarzgina xatolik ketibdi. Every. Demak, bunda tarjima qanaqa bo'ldi? We go to the cinema every Saturday. Biz har shanba kinoga boramiz. Shunda birinchi biz tarjima bo'ldi. Ikkinchisi mamta every Saturday tarjima bo'ldi. Uchinchisi kinoga to the cinema va oxirgisi go. To'rtinchisimi? Besh yozib oldim. To'rtinchisi. Biz har shanba kinoga boramiz. Mana shunaqa ketma-ketlikda ingliz tilidan o'zbek tiliga sodda gaplarni tarjima qilinadi. Endi hozir sizlarga men qo'shma gaplarni tarjimasini, formulasini tushuntirib beraman. Demak, men hozir qo'shma gaplarni tarjima qilish formulasini yozib chiqdim. Ozgina farq qiladi, shunchaki o'rtasiga bog'lovchi qo'yiladi va gap ham tuzdim. Hozir bu gapni ham tarjima qilamiz. Birinchi, mana formulani tushuntiraman. Ingliz tilida o'sha xuddi o'sha formula 2 marta keladi, chunki qo'shma gap. Subject plus verb object, o'rtasida conjunction, ya'ni bog'lovchi va yana ega
kesim ikinci dereceli bo'ladi, ya'ni subject verb object. O'zbek tilida xuddi shunaqa. Ega ikinci dereceli kesim jo'ya almashgani va undan keyin bog'lovchi keladi va undan keyin yana xuddi shu formula takrorlanadi. Chunki ikkita gapli bo'lak bo'ladi. Ikkita gapli bo'lakning o'rtasiga bog'lovchi qo'shilsa, bu qo'shma gap hisoblanadi. Xo'p, hozirgi tuzgan gapim juda ham oddiy, beginner darajasidagi o'quvchilar uchun desam ham bo'ladi. Harakat qon masalaga soddaroq tushuntirishga, chunki inglisni endi o'rganayotgan bo'lsanglar agar. Xo'p. Demak, mana bu yoq tarafga o'tsam yaxshi ko'rinar ekan. He couldn't enter to the university because he didn't study hard. U universitetga kira olmadi. U universitetga kira olmadi. Kira olmadi. Endi because, ya'ni bog'lovchini qo'yamiz. Chunki u qattiq o'qimadi. Ya'ni qattiq o'qimagani uchun universitetga kira olmadi. Bu oddiy hol. U universitetga kira olmadi, chunki u qattiq o'qimadi. Sabab bor bu yerda, chunki u qattiq o'qimagan. Ko'rib turganingizdek, bu qo'shma gaplarni o'zbek tilidan ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilishingiz. Kimdirlar uchun bu juda ham oson bo'lishi mumkin. Endi bu bilmaganlar uchun bu asosan harakat qonmaman foydaliroq video qilishga. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa yoki yana bir qanaqadir bir fikringiz bo'lsa, bu narsaga qo'shimcha qilishga, yani nimani qo'shimcha qilishni xohladingiz, kommentariyaga yozib qoldiring va aynan siz hozir qanaqa darajadasiz ingliz tilida. Menga qiziq bu. Agar siz o'zingizni qanaqa darajadaligingizni men bilsam, shunga qarab, shunga moslabroq sizlarga video qilishim mumkin. O'shaning uchun kommentariyaga siz hozir aynan qanaqa darajadasiz? Beginnermi, elementarymi, pre-intermediatemi yoki bo'lmasam endi ingliz tilini boshladingizmi? Mana shuni yozib qoldiring. Men albatta buni inobatga olib, o'sha darajaga moslab video chiqaraman. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.